Meni asosiy problemalarimdan biri bu uyqu. Men uxlashni shunaqa yaxshi ko'raman, uxlash uchun urushib ham beraman. Uyqu shunaqa kayf narsa, nimaga u haligacha tekinligiga hayron qolaman, tushunyapsizlar? Lekin bu bitta o'zingiz uxlasangiz. Bu sherigingiz bo'lsa, bu bitta oshnangiznikida qolib ketsangiz, eng yomon hali ertalab turganingizda kecha uxlayotib nima qilganingni bilasanmi? Telefonini kavlab oladi-yu, videoga ham olib qo'yganda uyatmasdan, tushunyapsizlarmi? Ancha bitta o'zi yotganingiz yaxshi. Hurra yotadigan tanishinglar bor, meni bitta oshnam shunaqa hurra yotadi, mana shu Belarus traktorda ovozi chiqadi, ishonasizlarmi? Ikkita qo'shnisi uxlamaydi. Uyimizga to'ng'iz kirib olibdimikin deb turib. Hovlida yashaydi, hovlida, manaqa kvartira emas, 28 sotixli hovlida yashaydigan qizi. Undan ham yomoni alahsirab chiqish. Alahsirab chiqish. U tush ko'radi, men eshitib yotaman tushini. Meni kechir. Men senga xiyonat qilmadim-u, meni kechir, qayt meni oldimga, iltimos, deyodi. Men ana shuni eshitib zo'rg'a uxlab oldim, ishonasizlarmi? Ertalab turib, "Kecha uyqungda nima qilganingni bilasanmi?" desam, "Ha, kecha uyqu yaxshi bo'lmadi, uxla olmaganman", deydi. U ana bo'lmasam.